Records taqdim etadi. Menga mana qanaqa qilib aytma. Rivojlanmaydigan yo'l vazini tilib aytma. Yana tez mana ishini bilib aytma. Ey, kundini suqtima. Endi qaytma. Suka, qachonlardir buzilganda bu bolani rishtasi. Tepa mehr bermaganda sevgi farishtasi. Nega bu vahimada ustimda ishlasam? Kimni qutqarmoqchisan? Hindiston Krishnasi. Yaxshi bilmagan odamning haqida gapiraman. Pardani ortidan bardimga chiqirma. Zamon ko'taradi har qanaqa batilni. Sen ko'tarromisdan rapdagi qatilni. Tepa bo'lganida veteran, fikrlash ko'tiram. Mana hatto uzr so'radi ko'stiram. Kim o? Reperlarni kiyman deysan, ko'p gapirma reperlar kini yeysan. Mana bu, sen shu darajagacha qiynaldim deysan, ipidagigacha qiynalmaslik uchun iste'dod kerak. Shoh bo'lishing uchun bizga mod kerak. Va telefonda bitar-bitar senga avtoritetlashmagan piaringa avtoritetmi? Avtoritet qo'y, avtodefektlar. Bu tezlik shorniga man bersakda. Avto poxumaga katta poxoy. Batalon qochgan sanlatda poxoy. O'zingni tutma qo'y, yangi yil archadek. Sanje yoldida ko'rinding lachadek. Bu repni boylari, piarga doylari. Hatto kishim efem piarani boyladi. O'yladim qo'yib tikini mana bu qo'ylatda. Buzicha bu qiyin hayotni nimaga so'yladi? Eshit. Eshit, piarist gapiradi pianist. Ko'rdim ham meni pashti yumorist. Shu trekim bilan menga tashlading omariz. Ayol kishi bo'lib turib jiddiyroq tomariz. Ezmalanma o'l eslanma dedim. Batilmi deganingda davay dedim. Ana guvoh chaqir yoningdagi laychani. Rozim bo'lsam ham lentada ushadim qaychini. Yo'q, yo'q suka. G'iybatchi og'zingni. Manaqa manaqa qilmana ovozingni. Astanova bile Dasnova suka. Uz rep tizimida Dasnova suka. Mani oilam ko'rgani borgandi. Tashi borishda ham nahu ham mani yorgandi. Lekin nimagadir sani oilani ko'rmadim. Yaqinlaring qani? O'zi ham ko'rmadi. Yana gap soz suka, yana gap soz. Mana keyingizini poyamga bu mani omzod. Sani muxlislar intu qo'y. Partiyashka bilmaydi. Mani muxlislarim dasta. Partiyashka bilmaydi. Qo'rquvchi do'te bilan klanda kelgan. Sanda intervyu olishdi. Mandan keyin. San challenge qilganmiding mandan keyin. Hatto festivallar ketding mandan keyin. Repda yor birinchi o'rin bilan ke. Rep taqli yetmasa so'rang bilan ke. Terlab sahnada yetarli emas shu. Bu haqida ham gapir. Qani FM shu. Kadr orti bo'ldi haqiqiy show mana. Mikrofon kerak emas da minor bu yana. Sahnadan chetdan o'y e'tibordan etdi. Nimayamdir deydi haqiqiy o'zbekda. Haligacha ko'rsatmabdi borini. Balki haligacha izlar bu yor. Har bitta qatori qalin pachka mo'sirli oshig'imiz takvandis kachkamish ni takoy vitali ni takih kidali ni boyo boy stiha tuzi svoi pidali там бе пешка сан да хала нештасан эшитмадим дима бар бир эшитасан сан дис ёзиб у холаган нарсани бериб қўйдинг йо ман шунчаки жавоб бердим санъат савол жавоб эмас san'atda ham o'z mahoratini ko'rsatadi. Lekin repda dis borligi uchun san'at qatorida hisoblashmaydi. Yo'q, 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 yo'q. Muzika bu audio gipnoz. U nima xohlaganini bilging kelsa, trekini nomiga qara. Mana taqdir hali beri qulog'imga chalinadi vatan qil bo'ldi endi ijodingdan bir umrli motam qil shaxsiy hayotingni hech bo'lmasa odam qil boshqa rebellarni bas qilma tahlil san baxtga ishonasan ular hozir baxtli yo'l bo'yi muammolar tugunini izla avlani muammosi gulini izla 25 yoshda ertaga kutasan lekin o'zingni go'yo 100 yoshda kutasan qachon bu narsalardan umidini uzasan o'zingga bir test yozsang keyin yutqizasan bora bora autist bora bora mazaxist toza kulis lekin qani toza kis bang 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 mana o'tlarni qil his sanga o'xshab bir soatda yozmayman bir list bu treklaring bilan o'lgan kunga bor menyusida hattoki o'lgan kunga bor beozor ichadingni narroqda ushla ozor berib qo'yaman qalin pachkamisha вот как-то так mana задевать qiladi bu jinniki qatoringni navoiy hazm qiladi uda konsa eshitmadim domini ko'rmadim och yana bitta bu ko'z snikersga to'ymadim ko'rmadi bizni qancha inson yo'qotildi yana qancha inson yurganida hali sevgi izhor piyoda shu zarbin olgan inson topilmadi bir sifatli inson ko'rmadi bizni qancha inson yo'qotildi yana qancha inson piyoda shu zarbin olgan inson
qo'ymadim. Mana oldinda bo'lsa ham bor, yetib olindaman. Qanaqasiga men yetib boringdaman. Testol tirigini ahvolini bir qara. Yonma-yon qo'yib olib panchlanib persana. Yutmadingmi? Shunaqa rep bilan ilk bor so'rayman. Nima u rep bilan? Mandachi versiya shostka agressiya. Vizvana messiya. Sandachi pensiya. Sana chu mantiq bo'lsa bo'lmas missiya. Upgrade, upgrade. Apaka u pensiya. Beatmakerin kekir minus berdimi? Na garmoniya na vazn nima bilmadimi? Agressiya qana suqi. Namuncha nerdisan? Man bilan battle uchun. Ortiqcha nerdisan? Sofiyaga betnisan kiyim noletnisan. Sasha hali kechasan qish yaqinda bilmaysan. Muxlislarini va shakldinga tiqib ol. Festivalda ko'rdik. Muxlisima bilib ol. Kuchnima bilib ol. Kuchnimada bilib ol. Mana ijodiy yo'linda duch kelma bilib ol. Yaxshi borsi bo'lmasa menga tsaxab yozishi bilmaysan. Masaga katafa. Tanimadi, tanimadi, tanimaydi. Qana mana? Ko'rmadi hali dek. Ko'rmadi hali mana? Tikamadim sana bala bo'l. Demadim okey. Hali tara tara to'ris qilmadim okey. Sana nazarinda tipa osilaman dorgaman. Sanga o'xshab piyar uchun festivalga borgaman. Tipa sandan qo'rqib ketib bahona qilib yuborgaman. Kimga gapirdim men? Pasportli morgaman. Sana hali beri dara dara jem pas. Lekin sandaqaga bir qara qara sen bas. Bir qara sen as. Bir qara sen pas. Rebelani qatorida sana dek pas. Yiysan yiysan rebelani yiysan. Rebelani birinchi qatini yiysan. Dis mana deysan. Mana deysan. Mana man reperman. Qatimi yiysan. Be farosat mana ye arosat. Qani muxlislar. Kumiringa ber farosat. Nima kuchaydimi muxlislarning xabar olsa. Lekin manga tashlagani sanga erta rosa. Uylansam bo'lmaydimi yoshini qara mudak. Pachti 30dan sana xayolingda tak. Bitta desam sani sindirdi naq. Agar sindirmaganda bari sindirardi va. Shoh va mot uzr qaytarasende. Cho'qinib tirik iz aytarasende. Yana bitta dis yozing ko'rasende. Ko'cha tilida aytganda ko'rasende. Storyni qo'shib ol repda yanchaman. Ijodda sanlardan katta anchaman. Yiqilmadim turmadim yurdim qanchaman. Mana uchun bir soniya sanga qancha va. Bitta klip olsam unutilib ketasan. Garmoniyam orasida yutilib ketasan. Endi qandoq desimni qutulib ketasan. Bu harakatingni qil unutilib ketasan. Sana barabala bo'ldim atashadi bel. Peshonangga keyingisi deb qadashadi bel. Sanga yarashadi bel. Peshni online bo'lish. Bayringga peshni. Bas kelolmay olish. Ko'rmadi bizni qancha inson. Yo'qotildi yana qancha inson. Yurganida hali sevgi izhor. Biyana shundan men o'rgan inson. Topilmadi bir sifatli inson. Ko'rmadi bizni qancha inson. Yo'qotildi yana qancha inson. Biyana shundan men o'rgan inson. Yo'q, baribir tushunmadim. Repda o'z san'atini ko'rsatish kerak bo'lsa, lekin rep san'at qatorida hisoblanmasa, bundan tashqari rep janri musiqa sohasiga kiradi. O'zi nima haqida gaplashyapmiz? Hayotda tupoylar ko'p. Mana yana bittasi bizga dis otdi. Endi qo'lidan kelgancha u dismasdi deb inkor qilmoqchi. Ko'tini qissa jimlik. Yana dis yozsa yana javobini oladi. Men perfeksionistman. Hali beri X tushmagan. Bu kosmik axlatda abratni kosmosga uchirib yuborish payti keldi. Это будто бы кусок серого водорода, которого не дарова, по горам которого, которого найдешься. Simfoniya, balki tushunganlar ko'pdir, a tem bo'lya, lekin dis klassikadan yiroq bu simvoliya, lekin hatto tabiat ham oldi bu yil voliya, balki halovatim yo'qdir, balki yuragimda o'qdir, balki bu vaziyatimdan faqat seni ko'ning to'qdir, mana halovatim bu sana deb yo'q emas, yuragimda qolgan o'qam bu san otgan o'q emas, qancha masofalar kezdim har soha va har ma'noda, bebahoda belgilandi, asatligim asl ma'noda, sal ma'noda, ancha pastda sal ma'noda, sal ma'noda, tushunmasang bu gapimni gapirdim kasal ma'noda, balki bahona qilarsan, barmoq uchida yozgandim. Sanda qalani ko'rur, shunisini ham sezgandim. Har ikkinchi san bilan versus xohlasa lo'h hakamsan. Qani menga duxing yetsa, duxing yetmaydi no hakamsan. Versus qildim yalinmadim, itaraman.
yandırıp gapırdım. Yangi çakırığını kütme, man sana dafnu çakırdım. Hatta ki disinge parda tortmasdan içişke korktin. Keyin bu dis masi dedip uzini uzin yoktin. Kime ahmak kumakçısın, uzini mademokçısın. Nimege barını boşla koyup vaziyattan koçmakçısın. Mane yosh bola dedin mi? Boşka gapını söylemezsen. Sanki yosh bola taşese, demesan da stoynimazsan. Gapırgan diye oylemazsan, cevap ver köt köylemazsan. Diğer üçün farasattan keçti, oma koylamazsın. Maslahat ver urmagin, man ükelikke moylemazsın. Yakşiyam ki sen krize bilen bitti oylemazsın. Sırli berilgen efir, yığılgen de reski bal. Bitti man korundum barbat olingen de festival. Bilmedim bu recemi de, yok ki oldun tasadıf mı? Nimede bati? Yıldızlik, yok ki oldu kazandık mı? Maktanış odatım yok, şunca ki kıldım cevap. Sabah vermek ciddi, lakin ben sana verdim sabah. Eğer geplerim yokmasa porumda yaşar hepsiz. Hayran bu men şunca ki, rap olamiga hoş kepsiz. Mende fanat aslı bo, mende fanat kasrı bo. Köpçüren ben baro zinge, başka sanat asra bo. Dayıplasin obro, dayıplasin PR. Nusuzlagen nime, sansıragen nusansıra bo. Yanindegi rapperlege işonmage nasıl bil. Minor bilen rakabatta hatta ki sen pasta bil. Sana kötargen adamını sokcanini bilmezdim. Belki geprasın o doğru, belki mene işim mastı. Şunca ki yazdım kuplet, maktanmadım san bisman. Lekin maktangen bolardım pianist programisman. Bizi farkımız emez. Yoş küçük köptemi, sen bilen bana farkım. Man sözümde köptemi, menden kıdır günce ayıp. Ovozim borucu ayıp. Oylaşınca gelip gelip senden kıdırdın mı hayp? Peozor sevgi farasını sindirişten nime kayıp. Közümge kontrolse sevgi farışta da nime ayıp. Belki ilgarı kıyansan kimle bilendir batıl. Lekin işon formindan çıkar borupdu bu tatil. Yok men hali ham zor dip taşkardan aydzatıl. Lekin hamma kördü umur bopke iken bu tatil. Bu satır, enden ki oylanıp hulos akıl. Rap dolaşmakçı bu sen bil oyunu toz akıl. Sen kıl olmadın comeback, şat olmadın tam. Yoz meyledim nolim astan, yok megeni yaz fan ver. İşte meselere mayli, korkuklarını gapı. İşte mesele meşi, mene bu mene gapı. Nimege yengilerge ayçi şadı arzım aslandı. Kani endi koramız kotarlamen san paslandı. Bakın akıllı batsandı, bu revinimde maslandı. Yine bitti skoçta aciz men kani hassandı. Bilmadım kim sanki uhtırganıdı san aslandı. Lekene bugüne diz otli, ayırgan deyip atsandı. Tecrübem oli, yaparsam eski otmuş şem oli. Kaytgan edim o yokta tur olmaz bolup şem oli. Olma bilen kün körgende ber olmazdım savolim. Çırak uçgan de uyga qaytardım bir şamolib. Qancha meni sevganlarni azoblardim shafqatsiz. Sevgidan foyda bo'lmaydi, o'tirganda ovqatsiz. Harakatlar befoyda, nur tutardik toqatsiz. Rohatniligini sezdik, yeganimizda rohatsiz. Bir paytlar kulishganda ustimdan rep bermasdi. Lekin muxlislarim hech biriga povut bermasdi. Bilmasdim dardi birlar asli katta kuchligini. Tushunganlar falsafa, klassika, rep kuchligini. Ses mahoratimmi, axir yashadim men besbaho. Nimalar qilsin ham mahol, asosiysi esda qol. Besbaho, rep yozamiz, no comment, besbaho. Haligacha kutamiz, muncha yo'q. Yoqmadi ezma qor. Gaplarimiz so'ngi yo'q. Klapinimi ochmagin. Raqobatni boshladi. Hamma biladi tochnikim. Sevgi fazolaring alamli kunimga teng emas. Va hozirgi vaziyat bu sani foydangga emas. Esimda aytgan gaplarim atrofimdan tarqashgandi. Hatto qancha qizlar meni nohaq bo'lib qarg'ashgandi. Kimlarga alam qilgandi men ijodda dam qilganim. Shuncha tiriklar turib Beethovenni taniganim. Esimda Rossiyaga izlab yozgan edim ko'xat. 15-chi minutni aytmasimdan meni to'xtat. Go'yo qilaman sayohat. Uzoq otilgan o'qda. Muz ustida turgandek muvozanatim yo'qda. Qancha ugrajat qilishdi, qancha bo'ldi rasporkalar. Har tomonlama sandan ham ustunroqlari bor qara. Qalbida yara odamni chiroyli qillar deyildi. Unda hayotga rahmat, u bizni chiroyli qildi. O'z yurtimda migrantdek yashagandim boriga. Sal bo'lsa yomg'ir yoki xursand bo'lib oq qoriga. O'zimni tutib biror marta yangi yilni zo'r kutgandik. Sinda do'stlarim bilan ajina bo'lib qo'rqitgandik. Eslagani kunlar ko'p, achingani kunlar ko'p. Tortishishga balovomi muxlislari kimda ko'p. Xayolda yutib qolasan, javoblar kutib qolasan. Ko'p dislashma, hatto mani stilimga o'rtab qolasan. Sevgi dardiga chalingan reperlarni hozir bari. Qancha harakat qilishsa ham ichida mani ozu bari. Rozi bari muxlislarni bulani barini yo'q qilgani. Qarada kim qay tomonda balo bormi duq qilgani. Balo bormi duq qilgani. Yorqin jamiyat. Mana yuzma yuz, mana niqobsiz, mana bugun himoyasiz adabiy lofsiz. Qara, axir bu jang bilan qanchasini toshladim. Lekin
olishuvni o'zimdan boshladim. Bir esla qanaqa baxtli odam edim. Balki kimlar uchun o'sha paytda sotam edim. Hayotimni qurdim, aqlganim qasir emas. Lekin bu aniq doktor Haus ta'sir emas. Odam o'zgarmas. Lekin o'zgartirding esimda. Hattoki bahorda so'ragandim. Kuz kirsinda. Yo'qoldi romantika. Balki menga dars berding. Lekin aniq bilaman bu dars bilan qarz berding. Birinchi muhabbatim qani uni o'rniga doimo ko'raman seni o'xshamadi bolalik lekin mehrga to'lgan nimaga senga qarab nafratnligini o'rgandim ko'rgandim san bilan porloq kelajagim lekin nega piramida toshidek bu yuragim harakat qilgandim o'tirgandan ko'ra dardlashib oxirida qoldim o'zim bilan o'zim gaplashib na bir foyda na ma'naviy na moddiy qatorlarim oldingiga qaraganda oddiy qancha kun rejalarim qancha in rejaladim o'ylanib kechalari Beethovenni chalardim yo'qman kuylamadim muhabbatni jar solib ichki tutqunligim go'yoki bir sharmi solib yuragimdan to'kilgani chang misoli bu oxir bo'ldi yo'qol kes sog'indim ki men bahorni qancha ijod qildim katta tanaffus bilan bo'ldi yo'ldan urmasakda bu nafs bilan aytolmadim so'z bilan ko'ramadim ko'z bilan sanga yo'liqdi lekin qolmoqchi edim do'st bilan o'sha do'sting bor do'sting bor o'sha do'sting bu açık gönlün bilen sana kütledi tuzak sanga yol kürsattım oylardım dostmaz axır sana arzuların göğe kibir kosmaz atrofinge qara kim sanga vafada sanga jabr qilmadim o'zimga bermadim azor unut bahorni sanga kimas bu fasl nohaq bo'lsam gapim sanga qilmasdi ta'sir qara hatto asr almashgani sezilmadi go'yo so'z tugmasini ezgan sari ezilmadi yordam berdimi osmon nomli gumba so'ragan eding yordam lekin doim gumba kimlarni topdik kimlarni yo'qotdik do'st niqobi ostida kimlarga o'qotdik lekin o'sha muzga o'zimiz yotdik chirdab o'tgan botqoqqa bugun o'zimiz botdik ming safar so'rading imkon tolingdan kimdir keldim olib xabar holingdan ishonchim tang holda bo'lsa-da lekin muhim qahramon yasadim hayotiy bu rolingdan kerimi bardosh yana nimalar uchun bardosh sanga gapira olaman xolos man sanga sirdosh quloq sol hayotda yolg'iz emassan biz toki biz birgamiz san manga qarshisan biz dushmanlaring bor lekin olmaysan hammasidan na everest va na niagara panasida tanasida bo'lsa-da shikoyat insonchida san esa beayb yonasan insof ichra bo'ldi bas tugab o'zing bilan olishuvni xayollaring qafasida yer bilan qorishuvni o'zgarmading san ulg'ayding o'sding hammasi o'zgardi lekin o'sha do'sting bor o'sha do'sting bor do'sting bor o'sha do'sting bor o'sha do'sting bor simfoniya balki tushunganlar ko'pdir a tem bo'lya lekin disk klassikadan yiroq bu simfoniya lekin hatto tabiat ham oldi bu yil voliya balki halovatim yo'qdir balki yuragimda o'qdir balki bu vaziyatimdan faqat sani ko'ling to'qdir nomani halovatim bu sani deb yo'q emas yuragimda qolgan o'qam bu san otgan o'q emas qancha masofalar kezdim har soha va har ma'noda bebaho deb belgilandi asartligim asl ma'noda san ma'noda ancha pastda san ma'noda sal ma'noda tushunmasen bu gapimni gapirdim kasal ma'noda balki bahona qilarsan barmoq uchida yozgandim qalani ko'rur shunisini ham sezgandim har ikkinchisan bilan versus xohlasa loh akansan qani manga duxing yetsa duh yetmadi loh akamsan versus qildim yalinmadim itaraman deb gapirdim yangi chaqiriqni kutma man sani dafno chaqirdim hatto
ki disinge parda tortmasdan aytishga qo'rqding. Keyin bu dismasdi deb o'zingni o'zing yoqding. Kim ahmoq qilmoqchisan? O'zini nima demoqchisan? Nimaga barini boshlab qo'yib vaziyatdan qochmoqchisan? Mani yosh bola dedingmi? Boshqa gapni so'ylamasdan. Senga yosh bola tashasa, demasan dastoylimasdan. Gapirgandek o'ylamasdan. Javob ber ket ko'ylamasdan. Piyar uchun farosatdan kechding. Omma qo'ylamasman. Maslahat berurmaganman, ukalikka moylamasman. Yaxshiyamki san krisa bilan bitta oilamasman. Sirli berilgan efir yig'ilganda reski bal. Bitta man ko'rindim barbod qilinganda festival. Bilmadim bu rejamida yoki oltin tasodifmi? Nima deb aytay? Yulduzlik yoki oddiy xazondikmi? Maqtanish odatim yo'q. Shunchaki qildim javob. Saboq bermoqchi edim lekin men senga berdim saboq. Agar gaplarim yoqmasa porimda yasharibsiz. Hayron bo'lmang shunchaki rep olamiga xush kelibsiz. Menda fanat asli bor. Menda fanat qasri bor. Ko'pchiramman bor o'zingga boshqa san'at asri bor. Dayblasin obro'. Dayblasin piaro. Sizlagan nima? Sansiraganni sansira bor. Joningdagi reperlarga ishonmagan nasib bil. Minor bilan raqobatda hatto ki san pastda bil. Sani ko'targan odamni sotganingni bilmasdim. Balki gaprash noto'g'ri. Balki mani ishim masdi. Shunchaki yozdim kuplet. Maqtanmadim san bisman. Lekin maqtangan bo'lardim pianist programmistman. Bizni farqimiz emas. Yosh kichik kattami? San bilan mani farqim. Man so'zimda kattami? Mandan qidirguncha ayt. Ovozing boricha ayt. O'ylashingcha kelib sandan qidirdimmi hayt? Beozor sevgi farasni sindirishdan nima kayt? Ko'zimga qon to'lsa sevgi farishtadan nima ayt? Balki ilgari qilgansan kimlar bilandir battle. Lekin ishon formendan chiqarib yuboribdi bu ta'til. Yo'q men hali ham zo'r deb tashqaridan aytsatil. Lekin hamma ko'rdi umr botga ekan bu ta'til. Bu satr endan cho'ylanib xulosa qil. Repni olishmoqchi bo'lsang bil o'yinni toza qil. San qilolmading comeback. Ishatolmading tanber. Yozmayladim nolimasdan. Yozmaganiga spam ber. Eshitmasanglar ham mayli. Qo'rqoqlarning gapi. Eshitmasan ham eshi. Mana bu mani gapim. Nimaga yangilarga aytishadi arzimasdan deb. Qani endi ko'ramiz ko'tarilaman san pastdan deb. Bahona qildi batsan deb. Urvinim nimasdan deb. Yana bittasi qochdi ojizman qani xassan deb. Bilmadim kim sanga uqtirgan edi san aslan deb. Lekin bugun diz otding. Ayurgan deb batsan deb. Tajribam olib. Gapirsam eski o'tmish shamollar. Qaytgan edim oyoqda turolmas bo'lib shamollar. Olma bilan kun ko'rganda berolmasdim savolim. Chiroq o'chganida uyga qaytardim bir shamollar. Qancha mani sevganlarni azoblardim shafqatsiz. Sevgidan foyda bo'lmaydi. O'tirganda ovqatsiz. Harakatlar befoyda. Nur tutardik toqatsiz. Rohat neligini sezdik. Qolganimizda rohatsiz. Bir paytlar kulishganda ustimdan repermasdi. Lekin muxlislarim hech biriga bovut bermasdi. Bilmasdim dardi birlar asli katta kuchligini. Tushunganlar falsafa. Klassika. Rep kuchligini. Ses mahoratimmi? Axir yashadim men besbaho. Nimalar qilsang ham mahol. Asosiysi esda qol. Besbaho. Rep yozamiz. No comment. Besbaho. Haligacha kutamiz. Muncha yoqmadi ezma qol. Gaplarimiz so'ngi yo'q. Klapi nima ochmagan. Raqobatni boshladi. Hamma biladi tochna kim. Sevgi fazolaring alamli kunimga teng emas. Va hozirgi vaziyat bu sani foydangga emas. Esimda aytgan gaplari atrofimdan tarqashgandi. Hatto qancha qizlar mani nohaq bo'lib qarg'ashgandi. Kimlarga alam qilgandi men ijodda dam qilganim. Shuncha tiriklar turib Beethovenni taniganim. Esimda Rossiyaga izlab yozgan edim ku xat. 15-chi minutni aytmasimdan mani to'xta. Go'yo qilaman sayohat. Uzoq otilgan o'qdi. Muz ustida turgandek muvozanatim yo'qdi. Qancha ukrashat qilishdi qancha bo'ldi rasborkalar. Har tomonlama sandan ham ustunroqlari bor qara. Qalbida yara odamni chiroyli qillar deyildi. Unda hayotga rahmat. U bizni chiroyli qildi. O'z yurtimda migrantdek yashagandim boriga. Sal bo'lsa yomg'ir yoki xursand bo'lib oq qoriga. O'zimni tutib biror marta yangi yilni zo'r kutgandek. Sinda do'stlarim bilan ajina bo'lib qo'rqitgandek. Eslagani kunlar ko'p, achingani kunlar ko'p. Tortishishga balovomi muxlislari kimda ko'p. Xayolda yutib qolasan, javoblar kutib qolasan. Ko'p dislashma hatto mani stilimga o'tib qolasan. Sevgi dardiga chalingan reperlarni hozir bari. Qancha harakat qilishsa ham ichida mani ozu bari. Rozi bari muxlislarni bulani barini yo'q qilgani. Qarada kim qay tomonda balovomi duqqigani. Balovomi duqqigani. Biz chiqmadik, talantni ko'rsatdik, bundan yana
jabha bo'lib, lekin ko'rdik bu san'atni yaroqladik, gavhar bo'lib, endi de bildik aslida barchasi ortga tashlanar, biz bilan faqat o'tmishini unutishga tashnalar. O'zbekiska Eminem balki bu xarobalardan ham chiqqanlar, shuncha erishgan narsalarni dona-donalab ko'p yiqqanlar. Bo'ldimadi, bora bo'ldimadi, ma bora-bora vokalga to'ldimadi, ma men nima gara paydaman ay, bora-bora reperlar so'ndimadi, ma sta yo'qda tuyroq qalla tekst yozishga yordam bermas, haqiqiy rap mana biz pastda istedod bor, dam bermas bari qalon mana bari qalon lo barchasidan kechganim alon, maqsad tomonga intilaman lo barchasi borgan sarmalon, bilmadim ko'z yummadim nimaga soham bo'yicha ketmadim, nimaga orzuga hali ham yetmadim, nimaga yetmadim men bilmadim, lekin o'sha manzillarimizga biz bir kun yetamiz, taslim bo'lish yo'q lekin baribir bir kun ketamiz, baribir bir kun ketamiz, baribir bir kun ketamiz, bu dunyo o'tkinchi hayot, baribir bir kun ketamiz, halida bir kuni baribir ketamiz, halida bir kuni baribir ketamiz, bu dunyo o'tkinchi hayot, baribir joyga ketamiz, qadamlarim qadamlarim bir kuni miyamga mandam bermadim, uyda kuylasam jo'r bo'ladi, menga bu sodiq ta'bir ma'nim, o'tmish tunidamiz deymiz lekin esimizda kisto har bir kiyam, qanaqasiga unuta olamiz axir kupliklari bo'lsa nostalgiya, ey qani mana deb so'ramanglar bugunchalik nani mana mandam buni voz so'ramadi mana lekin o'zim uchun bilaman ta'laman, qani kim ustun ko'rsatinglar, an vesu tret insoni bo'lsa kiyla, an ket xatolari arson bittadan to'rsatinglar, an bali fani chisti minus ay fight bo'lib da poligonda go'yaki bu safarga g'alaba qo'shib yashab qitna poligonda da poligonda bo'ldik biz ko'p safargidek kutdik biz unda ketdi deb unda ketdi deb har safargidek kutdik biz partis yozdi partis yozdim hammasiz mana tekst yozdi versus qo'zdi uzret qo'zdi bilindi menga lab faktor so'zdi ustozingdan nima o'rgandin san mana shu so'ragandin o'rgangani qani million emas bu tomchi bilim bilan sira ustanidi baribir bir kun ketamiz baribir bir kun ketamiz bu dunyo o'tkinchi hayot baribir bir kun ketamiz halida bir kuni baribir ketamiz halida bir kuni baribir ketamiz bu dunyo o'tkinchi hayot baribir joyga ketamiz muxlislarga zo'rlari bor muxlislarga zo'rlari bor pul bor quli bor kupleti yo'q bo'lsa muxlislarga ko'rlari bor yonida prodyuserlari bor balandparvoz ismlari bor lekin san'at nima bilganlaridan doimo rozi kimlari bor yonida doim qizlari bor doimo aytgan so'zlari bor bo'lsa bo'lar nima bizga nima ko'rib turibmiz u bizda ko'zlar bor puli bari ko'rinadi fushi bordagi hayotiga qarasang nishi bir o'g'ar berishiga pul so'rab teshib ol mani yurganim yaxshi teshib bor salom alik karomat salom alik daromad samarali bu san'atni deb kim unisanadi manamiz bormiz bo'lganimiz yo'q qilishdan o'tolganimiz yo'q albomni mahalla ko'rganimiz yo'q rapni hazilga yurganimiz yo'q balki distadan kuydirgan edik har xil distadan kuyganimiz yo'q kasbida doimo dilettantlar yoki parashyut ochilmagan butsaflar man haqida gapirganim hamma bildi axir muzikani bilmagan muzikantlar yana bari olishadi o'zim juda katta qiyinchilik ko'rmagani bilinadi mandan boshqasi gapirmagan buni dardlari birligi bilinadi o'n qatori she'r ozgina naqorat tayyor qo'shiq bu san'atga haqorat qancha nolima qanchalik so'kma allaqachon bu hammaga odat naryoda bitta suqina va qizlagi naryoda boshqasi so'kinadi bizlaga istada vaqt yo'q orzu farazdagi arzimaganlarga borib qarasaga aylantirdik san'atni jangga topishni o'rniga bulardan tanga bitta havaskor noliganida endi hammasi oldi alanga yondi balanga biz sababchimiz yangi talantga biz sababchimiz hammaga tanilib ketmagan bo'lsak ham rep o'sishiga biz sababchimiz baribir bir kun ketamiz baribir bir kun ketamiz bu dunyo o'tkinchi hayot baribir bir kun ketamiz halida bir kuni baribir ketamiz halida bir kuni baribir ketamiz bu dunyo o'tkinchi hayot baribir joyga ketamiz White Dream yorqin fikr yorqin jamiyat. Zanova.com taqdim etadi. Kim uzrep? Mana men uzrep. Sen uzrep. Da biz uzrep. Tekstini yoza olgan uzrep. Minusni toza qilgan uzrep. Da biz uzrep. Mana biz uzrep. Aslida nega rep? Siz uzrep. Siz uzrep. Qana siz uzrep. Bo'ldi tamom bo'lib siz uzrep. Rep bermas ekan sizlar uzrep. Dori parasa ekan sizlar uzrep. Eslab qolinglar sizlardan ustun doimgidek o'sha biz uzrep. Bizni kuzatdi hamma uzrep. Bo'ldi tugadi drama uzrep. Tushunishga harakat qil uzrep. Bor uzrep bilan uzrep vertikal qulash yetdi domiga faqat bizda rep yetar maromiga endi qo'shib uzrep davomiga biz chiqa oldik uzrep domiga wow ko'rmanglar g'irt parazit bo'lib haydasa ham ketmas marazit bo'lib shans berdikmi tajim turdik qomadinglar biz kuldik yana qancha so'rab yurasan litsenziya sanamat menga bo'ldi pretenziya shuncha yillik sana ijoding bir qana sherigingsiz san bo'lding bir pul tilimi qichitma bu nima qiliq mana biz uzrep qolganasini to'zitgan edik qoldim atini ijod qilmadinglar bizdan berkinib davstinglardan biz turgan edik yiqildinglar biz turgan edik yura olmadinglar biz yurgan edik auditoriyani biz urgan edik sanlagi orzu bizdagi muxlislar yana chiqdi yana sizni uxlislar mana eshit qo'lingdan kelsa javob qilib ko'r kulgilar kelsa biz rep doim patriarxat bizdan omimiz jenski rep bu axlat javob yozishni xayolingga keltirma kim yutdi ko'z oldingga keltirma shedevr eshitib o'tir mana uzatgani mana kanalimga kar mana podpiskalarim qatoridasan lekin dizlaychilarim orasidasan kim uzrep mana biz uzrep kerakmas edi uzrep
uzre Uzre masdik biz tanlamadik taqdir tanladi biz uzre Esprat qol meni biz uzre Sen uzre mas meni biz uzre Ovozingni bizga chiqarib ko'r tez bilib olasan kim uzre Qara biz uzre chota ishsiz rep Biz bo'lmasak chota ishsiz rep Biz bo'lmasak chota ishsiz rep Chunki rep emas biz uzre Qani kim so'z Bizga aytsin rep Qo'lidan kelsa qani aytsin rep Yo'q uzre bo'ldi yo'q uzre Ko'ningda endi biz uzre Sizlar rep emas bangisizlar Tipa qayta xolga rep qo'ygansizlar Hayoti rep budib yo'q qo'ygansizlar Hammela jahon ishni yor o'rgansizlar Batildi bo'ylama yor voraman sani Rep tomidan itar voraman sani Sistemadan chiqar voraman sani Xullas tushunding yor voraman sani Meshat xudo yorxonmisan kutilmagan rep hayronmisan nega o'liksizlar nega jonsizsizlar yo'q tomondan juda noziksizlar dam xijolat sal rep degani rep bo'lish kerak axir rep degani bitta sutda rep bermandi bo'ylab ana ketdi antivirus bo'ylab merchiski rep bo'ldi kerak emas rep bu ekvalit sanga kerak emas juda injiqman ko'p rep kerak emas dash skriptdan idmanga kerak emas Eminemmi sani dahoyi lekin biz qo'yamiz bugun sani bahoyi bittasi ham studiyani tushunmasa-da ijodkorman deb kuldirmasa-da instagramda man gapet qilmasam ijodkormiding yoki nimasan instagramda man malikasi emasman Vaqtim yo'q bugun, onlayn emasman. Realda ko'rishib hal qilasizlarmi? Ijod qilolmaysizlar, buni bilasizlarmi? Repda qandaygacha bot deb ayta olaman. Sengib ko'r, qaytib olaman. Menga past nazarda qarama. Asorati bor. Bu ikki reperni zo'r. Asorati bor. Javob qilganlarni. Tang ahvoli bor. Obro'yini to'kma. Axir uvoli bor. Ko'p kuzatdik. Faqat biz dastoyni emas. Ishlagan joyimiz. Bizni qo'ymaymiz. Tusamiz dedikmi? Bizni qo'ymaymiz. Ijod zamini. Tusmir biz to'ymaymiz. White Dream. Kim uzre? Mana mana uzre. Sen uzre. Biz uzre. Tekstini yoza olgan uzre. Minusi topa qilgan uzre. Biz uzre. Mana biz uzre. Aslida nega rep siz uzre? Siz uzre. Mana siz uzre. Bo'ldi tamom bo'p siz uzre. Rep bermas ekan sizlar uzre. Dori barasa ekan sizlar uzre. Eslab qolinglar sizlardan ustun. Doim gidek o'sha biz uzre. Bizni kuzatdi hamma uzre. Bo'ldi tugadi drama uzre. Tushunishga harakat qil uzre. Farqi bor uzre bilan uzrepni. Kim uzre? Mana biz uzre. Kerakmas edi bu uzre. Uzre emasdik biz tanlamadik taqdir tanladi. Biz uzrem Esprap qol meni biz uzrem Sen uzrep mas meni biz uzrem Ovozingni bizga chiqarib ko'r Tez bilib olasan kim uzrem Qara biz siz rep chota ishsiz rep Biz bo'lmasak chota ishsiz rep Biz bo'lmasak chota qishsiz rep Chunki rep emas biz siz rep Qani kim so'z Bizga aytsin rep Qo'lidan kelsa qani Aytsin rep Yo'q uzrep bo'ldi yo'q uzrep Ko'nikini endi biz uzrem Salom bu demo, qachondir bo'lishga uringandim emo kelajakda kim bo'ladi radnoy podnyali demo sistemadan sistemaga sistemada dis demo go'yo sidney pisharmanni izlab yurgan emo har kim o'z yo'lida ey har kim o'z qo'lida ey har kim o'z ko'nglida ey bir mard odamlar ey qo'yli bir o'zim qop ketibmanda montajsiz dedi bor bermela demo shuning uchun aldashsiz yo konsert bersam mehribonlik uyida sizdala kimidi-ku prodyuser buyrug'ida o'zimcha o'ylanib oh bitta fond ochsammikan Yoki o'ylagandim shunda telefonimni sotsam ekan Bu o'ta shaxsiy arxiv buni hech kimga ko'rsatmayman Endi ishda konsertim ko'z oldimda bo'lgan atmen Yetib keladi mish-mish Cheres-cheres-cheres-kopda mehrimni ko'rmoqchi bu sen endi qara teleskopda Yo! Kunlar ham o'tgan sanoqsa sanalmagan Lekin manda yulduzlarni sanalmagan qolmagan Baribir rolim bo'lmayman da o'ylasam-da qomroq Sevgida yongandan ko'ra yulduz sanash osonroq Yo! Ko'chaga chiqqanman doim barsetkada yuragimni qaytarib oldim Lekin u setkada met Qada bo'lganimni sezmagandim men kayf o'sha sevgi farishtaga aytar gapim dinay qo'y Okirada dinamikla basla go'yo dinamitla baqiradi chaqiradi jo'shqin bo'ladi kommentla davay gazni bos degan o'qiladi iboralar ko'rinmas rakursdan turib ko'riladi moralab yana mandan so'rashadi sevgi haqida qatorlar nimasini gapiraman qizlar doim diqqat ovlar nobollar ham qolishmaydi g'ururlisini tanladim sanam sanamoqchi bu sen asal xonaynikkanlar manga
bo'lsa yo'q forardim Instagram u Telegram rasmlari yaqara sen o'zicha xayoli bram yozishlari yaqara seni bo xayoliga dama qiliqlari yaqara sen o'zicha istab bitta oh sorry qizlar axir yoqtirmaydi qo'pollarni slishkim nejne qo'vorishdi vabshe qizlar qo'pollarni qizlarni bilging kelsa raxodidan qochib ko'r bolalarni bilging kelsa qiz bola profil ochib ko'r beraman seans nega burmadim marulimi keyingi klipga asta to'plaganda pulimi kimlar hali ham ijodda o'sha o'sha mantiqsiz uzoqdan gapirib qo'ydik ey juda qattiqsiz ko'rganini qaytaradi besavolu besavolu mayli e'tibor bermaymiz besavodlar besavolu taqigan ishlariga namuna konechna boru o'zini boshqacha sezma bunaqalar nechta boru yotaman divanda tvda mast e'tiborim kola jurnalistikaga onda sonda yozaman maqola mansab topish uchun odamlarni kasal qiladi man nimaga chiranaman bari g'oya hal qiladi tomosha qilaman gollivudda sarini kasali illuminat tomonidan beriladi tasali siyosat va moliyasi simpsonlar oilasi bashoratni mayli dona donalab qoyillatsin mani e'tiborimda giperboreya tarifli hali uzuk yasataman ichida g harfli orzuyimga erishaman bo'lmasam ham taniqli shou biznes man uchun cho'tta katta sarfli yo amazon.com taqdim etadi. Ko'rsata olaman o'ma xoratim maholadim balki klavish va voice faqat tarketinglar lady boys marketing va crazy box nada yeli po porядку коробка удачи не везёт и по порядку dasami man kupletim bor simli man ko'rayapman bor yostig'imni tagida hali hamon sekretim bor menga birodar olis bolalikdan boymaganlar menga birodar kinder surprizga to'ymaganlar oyladim bechora repimga jon ayladim jonajon bir yurakda bir o'rin joylar yagona jon balki hayot yo'llarida bu miya to'lgan menga tishin qayraganlar undan ko'ra men o'rgandi aytolaman nomer adimmandi ba'san aytolasam yirtvoraman talantmandima balki hamma mani urib sindirishni xohlashar chunki san'at taraflama sindirar faqat mahshar ey nega hech kim mendan qo'rqmaganim ey chunki romantikmas man ko'rmaganman anime man kimgadir gapirsam adresi aniq bo'ladi qizim songa gapirdim kelinim eshitsin bo'lmadi ye san'atdaman yetib bo'lmas joydaman man vokal to'qisam tomosha qilasan oydamanda foydamam sanikidan pastroq tur foyda san'at panat mayli darajangda pastroq yursang keng emas u keng emas oteng emas man bugun san'atdaman manga hech kim teng emas balki aytishar bugun nega minor karranda xursandman chunki san'atga emas man parranda ye oddiy klavishi oddiy bir ovoz kirik dushi lekin sanlardan yuqoriroq parvoz o'ylashasan qani manam nimadir qilolsam u aman nimadir qilolaman o'ylanib bilolsam u ye qiyinchiliklar uchun rahmat hayot qalbi ojizmas man bermaganing ham uchun najot da to'g'ri qofiyasi uncha zo'r kemadin u hattoki shu ham san yozolmaydigan matn u bu youtube erkin so'z erkin ijod davomi aytinglarchi o'zbek konsertda san'atkorlar bormi yo'q bordir balki man uchun san'at emas rep sizlarga san'at emasmi faqat youtubeda emas ye sizlarga konkurent hamma san'atkorlar rep keldi endi paxta qo'yma o'sha paxtakorlar ye qani qaysi janr bitta ayt qani to'g'ri kelarmikin shunaqa gaplarni aytgani miyagi man ko'tarila olmagan kavabanga man hatto kadr ortiq olmagan Del Carnegie man kitobin tugata olmagan man minorma hamma illatlarni bitta jamlagan limitim oz lekin kuchim yetmaganidan emas muxlislarim yarmi eski yarmi yangi tanimas salom bir psixni blogiga xush kelibsiz san'atda yashash qiyin ayniqsa immunitetsiz manga farqi yo'q kim zo'r rabama yoki tramp baribir ham ikkovini qabul qilmas xotiram hozir ham ma'lumot almashganda routerlar reklamaga pozvolyat qilmasa prosmotrlar yo'q tanhomiz bizni hech kim qo'llamadi sahnadan yo'qoldi ishni to'g'ri yo'lga yo'llamadi qancha tanqid qilishgandi yerga urishdi lekin shunchalik past bo'lsak unda prosmotrlar kimniki tanqid qilish oson o'zidan yasab yaxshi unda nega bu raqamlar o'ynar sanlarga qarshi yo'q autist yo ruhiy kasal ham emasman shunchaki reper bo'lib man sanlardan kam emasman navoiyni ko'p gapirdim qancha tanqid qilishdi sevgi haqidagi she'rni xudoga aytgan deyishdi kecha kelgundir deb olmas chinni bilnimasmisizlar sarvi gul ruh kelmadi qiz haqida bu misra man faxrlanmayman ma o'sha umaru hayyon bilan alkash sizlarga faxr bo'lsa tabrik ayyon bilan yetib kelibsizlar tamom dardinglar ham yon bilan e'tibor bermanglar bugun turganman chapyon bilan manda kuchli xotira to'ldiraman kamini eslab qolishga to'g'ri kelardi kola tamini man unutmas edim unutishsa ham
qasamini umr botga eslab qolganman xiyonat tamini balki o'sha man repga yuqori to'ngigan hamma bilgan fazosidan bari to'ngigan lekin hech qachon bo'lmayman san'atda to'ngigan axir mana do'stlarim ko'p avvana u go'ngigan o'zbek ishlariga nikls kech xijolat odamlar vaqtini sotmoqda bunga youtube tijorat man tvga bormaganim sababi ham ki shunda hech kim yo'limni to'solmasa suhbatdoshim kim unda rep tushar muxlislarim qancha mani hali hamon qor yoqqanda termulishdan charchamadim senga qarab o'yladim haq bo'lganmidi darvin man mas'um bo'lganimda sen kamchiliksiz yashardin gaplarimni tushunish uchun kuzatish kerak men hech kimni kuzatmasam aytchi menga kim kerak so'nggi paytiroqdir Beethoven amadaylar ham menga qarab qolmaganlar unda kuzatmaylar ham da muloyim emasman boshqalar kabi balki shu sabab menga teskari qizlar tabi yo'q menda sevgi tami didasi qattiq shoir yosh o'tganlar ham sevgi haqida aytar qoyil ay undan ko'ra vatan haqida san ay yoshingga yarasha ish zamon haqida bir payt yorvoraman bilishadi har bir mani tanigan shukur qil xudo menga sharoit bermaganiga sabchimaymiz puli bor doim prav hech vaqoni bilmasa ham san'atda bo'lar graf kim uchundir motivatsiya vaqtinchalik foydasi gaplarimni o'qib oling burningizgacha loydasi hayot nega doim sani yoningni olmas arzimaganlarga baxtni sanga kelganda qolmas oddiy sportivkada balki nazarga ilmas kostyum shimda valdira hech kim behurmat qilmas chalg'ishni xohladim ushbu mavzulardan qo'ydim prostokvashinani beg'ubori yo'q ulardan tinmasdan vibratsiya berar uch yillik bu android 2020 lekin 19-chi covid tushunadi faqat perfeksionistlar terse через октаву tushunadi pianistlar degan xayollar bilan yozmoqdaman hozir matn yozmoqchi edim yana dalshi no negadir yozmadim ishlatinglar hamma instrumentinglarni ok manga piano yetadi barmog'im singani yo'q to'q mani ko'nglim san'at kelajagimdan o'lik muxlis siladi biz qo'rqmaymiz hech kimdan g'aflat tortadi mani go'yoki bu igrafon bo'shatadi klavishlar bo'shatadi mikrofon ayni damda man neg'amda hatto manisiz bo'lsamda man audio narkotikim doza yo'q hatto dozamda intizor bo'lib kutadi o'zini raqib ko'rsatadi sabr qilsin kun keladi kimligim vaqt ko'rsatadi bo'lsa qani iste'dodli mani eshit manga qara haligacha o'g'risanlar iste'dodli dangasalar manga bersa ovoz qilasanlar ya nazarda eslagin sanlarga mas deb aytgan edim mana zalda kulishgandi gapimga man kitobiy gapirsam gaplarimni aytdim mana qani endi gapirsam chaqir she'riyat shohini sanga qilsin ustozlik hatto bir asrlik tajribani ham qiladi ozlik balki muammo mandadur manda bordir nosozlik unda nega xalq mani repimga berdi rozilik maqtamoqchi emasman shunchaki bo'lmadim man beg'am man roziman repimni faqat maktabda eshitsa ham ye balki hayot bir kun eshigini ochadi unutmanglar qo'rqoqlar doim borini qochadi balki bir kun o'ylansam ham dal shuni o'ylayman
sinasamchi o'zi bormikin bu hayotda haqiqiy muhabbat brat bor bo'lsa unda nega menga uchradi bu brak axir qizlarga qaramasdim sezardim shunisini distansiya ushardim no ishonmadim bunisini yuragim yonadi deyishsa kullardim bir vaqtlarda kullardim unutilsa kimda qasamlar u ahdlar ko'ngildan qo'yganing sezding endi tarqatma nafrat devorga qamasang ham xiyonat qillarkan brat qara brat hammasi teskari degani brat bu sevgi o'yinlaridan qayerda bor pana brat eh brat qaysi aql bilan yuragimni tikdim axir sevgi cho'kib ketgan ekan o'sha titanikda mayli yuragim tilmayin mayli bo'lmasin tilmayib achimiyman turaman Mona Lizadek jilmayib ayt sanda ham shu holat bo'lsa nima qilarding mana eshitgan bahonani eshitsa sanam kullarding romantik emasman balki shu yoqmagani tayan mayli ketsa ketsin baribir gapirmayman mayan mayli umr bot qolsin yodimda o'shadimlar lekin kimga kerak axir o'zgaruvchan odamlar balki ayibmandadir balki man eplolmadim boshida yaxshi ko'rindim no yaxshi bo'lib qolmadim qilolmadimmi sovg'a baxt yetmas ekan quruq ahd balki bariga sabab manda yo'q bor taxt endi yashayman sog'inmayman yo'q ko'ngil bermayman lekin uni ko'ziga hech qachon povut bermayman toki o'ylasin manu siz ham baxtli yashashimni u baxtli ekanin ko'rib o'ylanaman adashibman endi yog'sa ham yomg'ir yana yog'sa ham kuz negadir qo'yiladi doimiy g'amgin status endi umid berib yana ortga qaytmasin lekin manga aytgan gapini o'zgaga aytmasin jafoni bitta ko'rgan vafoni itdan o'rgan jonin berishga tayyor bo'lishni sening kitdan o'rgan xo'p mayli achimiyman orzularni buzvorib axir dardlarimni yuvgani har yili kuz boru Alvido, bu degani sen bilan boshqa hech qachon Men sendan judo, sen mendan judo O'tmishdan sado, yangrar har tomon Jonginam tamom, unutasan mani Topasan o'zgani, o'zga bir kimsani O'sha bilan baxtli, u majnun sen esa layli Karochi atvali, понятно, manga neprijatno Sani ko'nglingga qarash, chunki oddiyman Sen bo'lsa katta qarasha negaki Da prosta taqsan shunchaki Paymish naganes oltin qafas Man xayolim olmas erkin qushman Parranda emas bilding Baland parvoz qilaman iltimos qilaman ket O'zimga xon o'zimga bek yashayman Xohlaganimdek okey Lyubimaya prosti no nam s tobой не по пути Ovora bo'lma Erkinligimni man erkaliklaringga bermasman Jondan ortiq sevsam ham sen debman Ozodligimdan voz kechmasman Yo bo'yin egmasman mag'rurman Understand Yo mag'rurman Endi ozodman Osmondagi qushlardan endi ozodman Shamoldagi shamoldagi endi ozodman Sevgi kishanlaridan endi ozodman Badayu vafolardan endi ozodman Osmondagi qushlardan endi ozodman Shamoldagi shamoldagi endi ozodman Sevgi kishanlaridan endi ozodman Badayu vafolardan mani qonimni ichmagin bo'ldi bas charchadim gaplaring barchasi yolg'on allaqachon angladim aldama mani aldama mani aldama mani O'zingcha zo'rsan birinchi modka did bilan tanlangan stilni chotka taginda mashina qo'lingda sotka top modeldagi походка benuqson 90-60 90 figurali standart mamazel krasotka zo'rsan gap so'z yo'q lekin vafo ibo hayo degan narsalar bor bilasanmi voy konechna yo'q esan shundoq bir kirdikorlar qilgansanki yo'q bekor bo'lib qolgan butkul va'dayu vafo shariatning rasm rusumi xuddi bir ermak qilmishlaring ko'rib hatto qizarar falakatak fuck you bildingmi yo'ma yo jonimga tegma bo'ldi farqi yo'q tegma bo'ldi farqi yo'q tegma Minor Records taqdim etadi quramas uzrakni pastdan ko'taramiz bora bora imperiya
rostdan ko'taramiz qora pentagram yoki da illuminatlar o'yini 5-chi akord gapirib rost ro'yini kuzatsin shimol so'zimiz har donasin kimni yuragida rep tanosin tonmasin balki bugun o'z repda erkaklar solasin rep aralashmaganda ikki sramas solmasin qaragin biz tomon bugunda adovat yo'q bizda siz tomon lekin siz kim tomon o'z rep tomon yoki da san'atda bo'lganlama chim tomon axir qachongacha eshitamiz yevro repini qachongacha bu dubstep repini o'chirib tashla bu tushunarsiz trekini bugun ko'taramiz o'zbekim repini Yana man deb mish-mish qilasanmi yoki sanam o'sha nimadir ish qilasanmi Epishni xor yoki simfonik video solo emasman qizlar trio Xo'p nimaga o'z rep qo'shdi hamma tabidan balki hamma zerikanda eski maktabidan Sharat o'zingga yo'l qaral hamani bo'l eplomadim men rapper bo'me o'l Mana stilim o'ylashadi fast flow lekin fast flow man uchun bu stil fast food Axir bachkana qatorlar u bachkana rep nega hisoblanishi kerak deb o'z rep Man jangiman kimlar bugun lekin man ertangiman shom muxlislarim qo'li yetmas joydamasman agar shu pastlik bo'lsa hisoblab pasman Man tez o'qimadim ishon eshituvchilar sekin eshitganidan nishon hammaga tanish eski uzrep saviyasi manga hamroh evolyutsiya nazariyasi man so'ramadim shu man erishganim shu shuncha yil yodimga manga berishgani shu kimlarni muxlisi qo'shtirnoq ichida toki mani muxlislarim doim birinchida qanaki men repda zo'rsanlar reper bo'lsa manga repa zo'r qara repga ruxsat berishdimi zo'rma zo'rma baba hammasini og'zida zo'rma zo'rma yasha dramatika yasha dramatika yozmadim klavishda faqat xromatika qancha praktika qancha taktika bulardachi hattoki yo'q grammatika organi biologiya astrofizika bilimimga hatto ko'makansan blizka rep o'qish sistemam o'zim tuzgandi tangi ustoz internet oh как низко soz ko'z bulgul ovoz parvoz dishovi qofiyalar prosta navoz как паровоз eski maktabdan chiqqan so'z reper budimasdan bularni yo'lini top deylik hammamiz reper muxlislar deyishadi davay bizga reper hech bo'lmasa o'zing bir temper ehtiyot bo'l chiqishingga avpda kemper man partizaner bo'ldim repda sinamadim o'zimni freestyle yoki dubstepni stilimga tushunmayotgan bo'lsa emaga eslab qol nafsingda bu avangard kerak emas rus kerak kerak emas yevro rep o'zimizda yetarli o'g'irlangan terma rep qulog'imni zo'rlashadi mana zo'r tema deb o'tirishganda qachon keladi kema deb yo'q bu emas mani mardligim yo'q qanaqa dur hujum emas so'ng birodarligim bu shunchaki tragediya tushuntirsam astaman nimaga uz repni qamraganda go'yo askaban baland parvozga oson deyish oson qarab tor bosga kimga gapim nola kimlarga rostga hayot mana bo'ynimga doim kitob osgan kerak emas intro bachkana minusiga man aralashtirma bachkana virusiga man bilan avangard muxlislarim va muxlislarim mandan duh izladi hey qanikin biz tomon bugunda adovat yo'q bizda siz tomon lekin siz kim tomon uz rep tomon yoki da san'atda bo'lganlama chim tomon axir qachongacha eshitamiz yevro repini qachongacha bu dubstep repini o'chirib tashla bu tushunarsiz trekini bugun ko'taramiz o'zbekim repini Shuncha yil chidabmiz qasddan ko'taramiz yordam berasizlarmi demasdan ko'taramiz zo'ra tentaklar yoki deb bekorchi bulo qabidan qutulamiz sotiq san'at nonatamidan yoki yanada repni battar qo'qar balki mani ham bir kun youtube boqar axir bizda reperdan ko'ra bloger mashhur eh nimaga bu daryo teskari oqar to'g'ri unutilganda eng zo'ri sistema litsenziya unutildi senzura ruhimagan uspensk yo klinka repni sudan kulishda o'xshatib chaplinga rep bu katta qudrat shartga javob keldi og'irmas deb sudra har birimiz go'yo oliver tviz lekin erishganimiz haliyam qo'm boshli hammasi turarjim lekin nuqtaga doim yana urarkim turmadim uzrepni ertaga yana urarkimdi yoki da uzrepni oldiga endi surarkimdi bulan orzusi rio antaliya mani o'ylantiradi afkardio tartariya bilag'onman deb yurardim doim maqtanib eh nimaga topdim keyin leyla vafatlanib kim repi doim qizlarga tizzalanib kimga kerak go'yoki ilmiy izlanib hech kimga go'yo qotib qolgan sementlar man bilan qolsin tipa intelligentlar erik kupe yoki augaspika faqat entuziastlarni xolika yakkichor dunyodon kuchorti kopernik anukanam starую правду верни qiziqishim g'alati dunyo qarashim g'alati ko'pchilik tushunmaydi nega engshimaladim nima qilib pastga o'xshaymanmi yoki ko'pkami yer nimaga o'xshaydi tekismi yo topkami muxlislarim so'rashadi yangilik bormi ishonmaysan tipa muxlislari bormi kimlar uchun mandaqa odamlar tipa lekin muxlislarim o'zimga o'xshagan psix
bandamız, biz günahkor. Xudoga qildik biz nolalar, o'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha-qancha sulolalar, bir kurashdi, bir vatanni uchun jannatda bo'lsin joylari, lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. Qara zamonga kimdan olgan qo'shinin yig'ib biz tomonga, shuncha yillik o'zbekning iymonin chiqarmoqchimi yomonga. Ey xudoyim, bergin insof, axir hammamiz ham ku inson, yaratding bizni, jon berding bizga, qurbon aylamasin inson. Biz bandamiz, biz xudoyim, o'zing qo'llab quvvatla doim. Bu g'anim kimsalar, nima kitesalar, iymonim saqlab doim. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Ovozim boricha kuyladim yana, vatanim uchundir hammasi. Qurol ko'tarish, vatanini sotish, o'zini portlatish nimasi? Osmoning sarg'ish, tekkami qarg'ish, aytchi topdingmi bitta bar? O'z yurtingda bo'lsang ham nochor, o'zga yurtdan izlamagin taf. Biz bandamiz, ojizdandamiz, bor-ku oxiratning so'rog'i. Har kim axir o'z taqdirin topshirar ajalning o'rog'i. O'z millatim, o'z g'ururim uchun kurashmasam men netay. Ko'm-ko'k osmon, oila vatan uchun men jonimni fido etay. O'zbekiston degan davlatim bugun shanini ko'taraman san'atda. Nur taratar bu san'atda, hammani e'tiborin qaratar. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Biz bandamiz, biz gunohkor. Xudoga qildik biz nolalar, o'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha-qancha sulolalar. Bari kurashdi, bari vatani uchun jannatdan bo'lsin joylari, lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. uzmus.tv musiqa zavqini his et. Minor Lightning Yo Uzmir. www.minor.com Sizlar babidenlaring o'zgaribdi batamom. Toza qizni top olishim uji bo'lyapti armon. Qay tomon qarab ketdi o'sha o'zbek madaniyati. Vashe qomabdi ore, vashe qomabdi uya. Kiyinib cho'tki yata gapya krasotka. Modna o'zgacha pahotki, qo'lida oxirgi versiya sotka. Portmon se tayyor ko'chalarni kesishga. Bo'lasanga qarasa ema tak javob faqat ezishga. Butun madaniyat qizlarni orqasidan boryapti. Qizlar nahoriyatni ko'tiga tiqvoryapti. Nima qilish kerak endi o'zingga makkam bo'lish uchun? Nomeringni topasa gaplashishga to'rasan. Chor qiz bo'ladigan noming bor. O'smir yoshiga yetgan, erga tegmagan, lekin ergacha hamma tekkan. Tashqaridan qaraganda normalni qizga o'xshaysan. Surishtirsa daq qo'yasan etagidagi toshchaysan. Telefonda sahranit, jonim bir jonim ikki. Darish sevgilim hayotim, uyam nahuy bir ikki. Internetda glavniy, ukrashenya nika. Odnoklassniki fotki, spontim nahuy malika. Malikaligini bulg'ab, kimlar bilan yotasan. Spontim ummochalarni ko'rsang, o'zingni yo'qotasan. Sotasan qizligingni arzimagan chapaga. Sandaqala dahiy oxir o'xshab qolgan baqaga. Sanlarni ko'rib, uylangisi kelmaydi bo'lla. Sarg'ita emomizdini o'ylayla bu hayvonlar. Bo'llar endi topqoldingmi zamonning yangasini. Shu bobida qomat olgani tarafini. Yer bilan yakson bo'lganlar qanaqa bo'lib ketishding. Yaxshilab o'ylab qarasiz, pastdan finishga yetishding. Shariatni gapirmayman, foydasi ham yo'q shu. Gapirdan farqimay qoldi to'lga xuji xuji. Hamma qizlar bir qizlar, hammasi ham mastisizlar. Bunda nechtasi bilan gaplashganingni ham bir eslar. Qancha repersonlarga ponyatsiya berib repayt. Eshitmaganlik ko'lishding. Asang qaytganlari qaytdi. Nima faqat shirin so'zmi oriyatingni narxi? Manga taqlib bo'lmasa ham alam qiladi axi. Sizlarga ham ishonch qolmabdi hamma narsa gapda. Bittasi ketishi bilan keyingi stasiyasi. Vaqtinglar bor bilaman. Ulla kujanski jala. Qizlarga baho beradi faqat pastiga qara. O'zingizga mahkam bo'lsa
silahçı endi o kızla Partiklerin partik digen o zille bolasile Yasile kendini mi? Çukuluş gereği mi? Ruhsat satıla bilen oyu vereyim mi? Doğru tanılış gereği Bollar sosan kutlu Galiba gökşen necdi bu mimizdi Hey yok ol! Eğer momule hiç nefsane halkı bir olmasa çi Sen geç rolü yapırıp kiyen taşıp geçse çi Alam kimiydi mi kız bola bu sinefsane öyle Momule az rolü belki babulik dur Öyle Açan karası bak ona tayyor atmaz Kas kas kay mi bilen ufkası Kiyiladı ve çağrı maske WhatsApp matzab yana ikişli üçte sim kartı Bilece dobri odamam keçiraz fakat kırmazsın Doğru biz rap yazamız zahir boru kuramidir Ben akboli geçeb karabak duramidir Boğul bollamız zahir gurur digen nasıl bor Korta ket yaptırdım ayıp bu gururam borda bo Bir kırısanlarım ona zgen no olasın Bilmedim bu nomge kandekim mi nasıl bulasın Hakkı parası uçun kızlarım çökken içken Bülen akı şeşli gün doğrasıdan geçken Mümetele bokul gelecek yine öyle Zamanımız zero, kötüdeki gel öyle Meyli zamana bir bol, lakin çoğuşur var be Zımasi baka yoga, dinle koydum or be Dallaniyem çizadı, gelecek öyle bir hayo Bir dakika yol demek ki bu nesneler bozuluyor Akhir o dinge yaksa, okurak bozu olur Refrenini unutma, beşe kat hayo Oydadan gözaldı yana, sallagim osmasaken Oriyatin oyle genim çalip balatmasaken Hami oku bozuk etti evrap etkileylele Milletimin bilmegen oriyatsız daydele Efkice karajlı içtin, yangice giyip geçtin Cemiyet dost kurmatin gözlerin siştin Atrofinge karede, hammanı gözümdendi Boşa bizuk nazarları orta oldu farede Boy beki duymar seni, bro körüp olmasın Sanki huy ne bile, ota on elene tomasın Sani kılmışları üçün, nizajda olup günah Hamani hem güzeldi, beşe katı zor Salla uçunu yana bir bir yazıldı alam yüküplet Aklini kakır uzbeysen ki o besbet Salla bilen bir gelik taşan ben de uyum illettim Salla bilen görgemi de şarkonuma denildim Aklına yokum sanır otadı bak Uzadı gün bari bir kaması böyle de adı uzadı bak Uzadı dün sorama hol var yama uzbey medeniyet komedi oma Şarkonu kızlar bir gönlüm soçalı getme kartama Gelatten farkı ipomam kız bula bu meyul Senin kopdara hoş salla din o doğru yıl Evropa'nın odası Asya götürmeydi Evropa'nın senden farkı hiç kimden köçürmeydi Nümen kere görüşü mentalitet başka gün Kullanıp onları bilen bizi bolla başka gün Vay bile salla bilen yaşadık bir zamanda Fakat doğru yetmişse şu kere biz zamanda Unutmayla hamaları yaşayıp biz asıyordu Evropa'ya havasını ahır ola kinoda Kulladan sana farkın hiç olsun musulmandan Öyle başka demini bir gün olup gidersin Ayt menga qarshi chiqib nima topolasan ayt gapirganing bilan kimga foyda ayt men o'stirdim sanlana bilib ol isbotla beraman yo'lingni bilib ol ato hammasi bora bora cho'tani to' nima youtube senga berdim leviton bir yilda treklar 67 mingta pras motorsan garizdan va mas kerak emas mos yoningdagi yoki yoningdagilarni yonidagi shuncha payt qurolmagan karyerani jonidagin yashir bu panikani ko'rsatmas sarosima sanlaga emas men bitta o'zim bo'lsam ham bakal bakal mana bitta ko'tarib
vokal bir kuplet rap bilan rapper mendagi shakal us rapni daholara qatlada yig'iladi tasdilidan us rap menga kelib yig'iladi Toshkent degani bu chista rap degani emas Toshkent degani bu rapperlari yaramas Toshkent degani bu faqat non shahri Toshkent degani bu poytaxt u faxri biz tug'ilganmiz oddiy shaharda ish qilardik axir erta sahardan yo'qchilik bu qo'shni ko'rishardik har dam hech nima bo'lmagandek yurardik bardam tak mavzuni burib tashami eshat kimlardir rapni deb nimalardan kechib erishgani maksimum sodda trek a qolgani faqat gap rap nomli trek Yo'q qadimi shunaqa rum babam babam tobora sanatimiz rum babam babam